Xotiningizni ko'rganda xursand bo'lib ketishingiz kerak. Bolangizni ko'rganda undan ham xursand bo'lib ket. Ana shunda bola bo'ladi, shunda xotin bo'ladi-da. Shunaqami hozir? Unaqa emas. Ko'rganda jahli chiqib ketadi. Teskarisi. Ha deb ko'rinaverasanmi, mani asabim buzib deydi-ku, astag'firulloh. Nega? Chunki biz aybdormiz. Alloh taolo sizlarga sakinat, orom qilib berdim ayollarni deyapti. Ayollarning tarbiyasi ham, qiz tarbiyasi ham nihoyatda bizda zaif hali. Bay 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 bay. Qizni o'zini alohida tarbiyasi bo'ladi, o'g'il bolani o'zini alohida tarbiyasi bo'ladi. Yo'q, umumiy. Tarbiya deganda bizda asosiy ovqat yedirish, chiroyli bir kiyimni kiydirib qo'yishlik, chiroyli o'ylani qilib biroq o'ziga nima qilib berishlik, mana shu bilan otalik vazifasini, bu bir yoq taraf, moddiy taraf. Bu ham bizni bo'ynimizdagi farz. Balog'atga yetguncha yedirish, kiydirish bizni bo'ynimizdagi ish ota-onalarning. Lekin eng asosiysi o'g'il bolaga o'g'il bola ekanligini tushuntirish, uylantirishdan oldin. Unaqa qilmayapmiz-da. Keyin boshimizga balo bo'lyapti.